qo'rqmandirik ko'rdi. O'smirlar o'rtasida barchasi mana shu qumushxonniki gaz ko'tarishda, tarmotash kurashda bola sarisi o'tkazilgan 18-yildagi olimpiada, o'smirlar olimpiada o'yinida oltin medal sovrindori. Las-Vegasda 19-yil o'smirlar o'rtasida o'tkazilgan jahon chempionatining oltin medal sovrindori ikki kurashda. Va albatta biz bugun mana shu qizimizga faqat oltin medal tutamiz va birinchi urushda 90 kg joyida. Ishtirok etayotgan bokschilarni hozircha ko'rsangiz, faqat ringda ularni qo'l ko'tarishyapti.